alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Insta blogger Doniyor Qayumova Sitora Farmonova Dubayga borib bir xil fotosuratlar joylay boshladi. Doniyor Qayumov 30 noyabr kuni o'zining Instagram sahifasida Sitora Farmonova bilan munosabatlari yomonlashganini ma'lum qilgandi. Bir oz muddatdan so'ng u Dubayga ketishini ma'lum qilgan. Bu vaqtda Sitora Farmonova ham Dubayda bo'lgan. Hozirda ular Instagram sahifasiga bir xil fotosuratlar joylay boshladi. Ular Dubayda shaxsiy hayvonot bog'iga ega tadbirkor Shayx Saif Ahmad bilan tushgan rasmlarga tushgan. Shundan so'ng aktrisa Sitora Farmonova hamda instabloger Doniyor Qayumov ushbu suratlarni Instagram sahifalariga joylagan. Eslatib o'tamiz, instabloger Doniyor Qayumov Tashkent City'da 28 oktyabr kuni o'zidan 15 yosh katta aktrisa Sitora Farmonovaga sevgi izhor qilgan haqida xabar berilgan edi. Ma'lumot o'rnida Doniyor Qayumov 1999 yil 20 oktyabr kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Hozirda uni Instagramida 425 ming, TikTokda esa 290 ming obunachisi kuzatiladi. Sitora Farmonova esa 1984 yil 20 avgust kuni Buxoro shahrida tavallud topgan. U o'zbek kinosida faoliyatini 1998 yilda efirga uzatilgan Ayol zoti nomli serialda rol ijro etishdan boshlagan. U bir necha kinokomediyalarda, jumladan Xavfli burilish, Mening akam bo'ydoq hamda Endi dadam bo'ydoq filmlarida o'ynagan rollari bilan o'zbek kino olamida shuhrat qozongan. Avvalroq Sitora Farmonova Omon-omon ko'rsatuvida bergan intervyusida unga Gollivudda 700 ming AQSh dollar evaziga behoyo sahnalari bor badiiy filmga suratga tushish taklifini qilgandi. Bundan tashqari uni yotog'iga taklif qilgan taniqli rejissyor haqida gapirgan edi. Eng so'nggi yangiliklarni kanalimizda kuzatib boring. Kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.